Aka, assalomu alaykum. Siz mazangiz yaxshi. Man mashina bilan kirib bo'lmas ekanda, shu ishxonadan arabani chiqa qarab tura olasizmi? Qimmatroq narsa edi. Maylimi, aka? Ha, tez chiqaman, aka. O'zi 2 minutda kelaman, ha, aka. Araba to'p bo'lmabdi-da, aka. Araba to'p bo'lmabdi, aka, nima qilsa bo'ladi? Prankmi bu, aka? Qanaqa prank? O'z ketaveramiz. Qayerga? De arabaga. Yo'q, aka. Araba to'p bo'lmabdi-ku, nima qilsa bo'ladi? Millat. Karamga, karamga qimirladi. Yomon qo'rqib ketdilar. Aka, videoni postga joylaymiz. Bu faqat kayfiyat ko'tarish uchun. Usta o'rnini ham faqat ko'tarish kerak. Man qochmoqchi edim. Mana birata от videoni postga joylayman, aka, rozi bo'lasiz. Sovg'ani katta kichik olmaydi. Sovg'a. Telefonchi Lutfullo bilasizmi, bilmaysizmi? Bilaman, bilaman. Birinchi kelgan sizga sovg'a. Xalqimiz uchun ham sizdan tashqari yangilik bor, sovg'alar bor obunachilarga. Aka, ehtiyot bo'linglar, biroq seni yuragi tushadi bunaqa. Bo'l, aka, videoni postga joylaymiz. Rahmat kattakon. Video chiqsa bitta like bosib qo'yasiz, kommentariyangizga o'sha bola men edim deb yozib qo'yasiz. Telefonchi Lutfullodan navbatdagi sovg'alarni tarqatishni boshladi. Shuncha sovg'alarni sizlar uchun berib yuboramiz. Telefonchi Lutfullo kelasizlar, bir dona pasport evaziga istalgan turdagi smartfonlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Agarda sizni xaridingiz 4 milliondan oshsa, ushbu vaucherni bittasini ko'tarasiz. Nima tushsa aynan o'sha sizniki bo'ladi. Bu aksiyamiz 7-yanvardan 14-yanvargacha amal qiladi. Barchalarni Megapolisdagi 2-etajda telefonchi Lutfulloda kutib qolamiz. Jigar kibr bo'lmasdan bir dona like bosib qo'ying. To'xta, to'xta, hali hammasini aytmading. Agarda siz talaba bo'lsangiz, siz uchun stiklo chexol mutlaq bonus tariqasida qo'shib beriladi. Siz uchun отдельный chegirmalar ham qilib beriladi. Eng asosiysi talabalar uchun eng arzon narxlarda chiqadi.